O'rik gullarga to'nmaydi nega? Yelda xilpiratib jingala sochin. Nega men keltirgan shu'x nashidagi pishvoz chiqmaydi? U yozib qulochin. Qan o'shib kuychi. Xayolchan yigit. Nechun ko'zingda yosh turib qolding lol? Nechun qora libos? Sochlaringda oq. Nechun bu ko'klamda sen parishon hol? Hijronning qalbimda sozing qo'limda. Hayotni kuylayman, chekinar alam. Tunlar tushimdasan, kunduz yodimda. Men hayot ekanman, hayotsan sen ham. Bahor keldi. Seni so'roqladim. Kabutardek yurak urunar. Nece kundur sensiz yaşadı. Mana korkim. Endi har nafas vücudumda ot tutaşadı. Nece kundur yoqoldi tinchim. Va uyquga ettim alvido. Nece kunlar, nece soatlar hayolingga ayladim fido. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Gulni ko'rib ishqparast qalbim ming aytilgan darddan kuylaydi. Seni qumsab oqshom chog'ida hijron qo'shar ekan harorat. O'lguday mushtoq bo'libman. Vissolimga yo'q chog'i o'tar ekan tunlar va kunlar. Ayriliqda axtarib visol. Va tonglarda yakka ham o'ychan. Kezar ekan parishon va lol. Sen kuylagan o'rik shu kecha. Burkandi oq. Op oq chechakka. Men qadirdon xotira bilan jo'nab ketdim. Uyimga yakka. Uyimga yakka. Qolganimda qalbim la tanho.
Duygular zarıge salgende kulak. Özünü zayıf, çanğak sesgende gaha. Alamdan beraman cevapsız sorak. Tirik eken nege taşlap ketmedi? Menden nefis rakning husnige aşık. Menden yanık rağı tartmadı sana. Endi nigahinge bar cennet açık. Seni majnun edip bir yar gözalı. Nege meni taşlap ketavermedi? Yaşadım sensiz. Kayıtmaz şadliklerinin kayıtışın kutu. Tabutin boşada çökkenim dittiz. Farzandlar kurtardı kolumdan tutup. Şundan beri tikman. Kar nege kalkan, bahtge, baharge ham, kışge, kayğuge. Birov azasida yig'layman qon-qon. To'yida yayrayman o'xshab og'uga. Hayotda men uchun qolarding tirik. Qalamning mujdasin kutardim mushtoq. Ma'yus taqdiringa yashab men sherik. Mushkul bo'layotir shodlik yaratmoq. Nega tirik ekan tashlab ketmading? Tashlab ketmading-da, boshlab ketmading. O'g'irlamang qalamim bir kun. Meni etmang soqov va cho'loq. Taqinchog'im, anjomim to'kin. Bar qo'lga, ko'zga yaqinroq. Qalamla men to'qiyman qo'shiq. U insonga, elga xizmatim. Burchim bekam ado etgan yo'q. Qarsim uzar, ikki farzandim. Farzand mehri va qalamimni xudo haqqi qo'yin o'zimga. Usiz qolsam o'ldi deb mana sekin parda torting yuzimga. O'g'irlamang qalamim bir kun.